440 somondan donasi. Oynasi bilan polni, oynasini ham yoplashdim. 440 somon oynasi bilan komplek. 880 somon. Hoji. Derazani olib qo'ydik nimasini, oynasini. Mana ikkita. Oynasi ham pastda. Mana ikkita ko'chaga tomondan bitta qo'yiladi. Bu ikkinchi xonani narigi tarafdan bitta qo'yiladi. Hozir olib qo'ydik. Nasib bo'lsa ertadan keyin shkaturkaga ustalar kelib tushaman degan ekan. Shkaturkasini boshlasak mana 2 kun 3 kunda bo'lib qoladi inshaalloh. Yana bitta narsada jigarlar kommentariyaga yozyapti. Bitta eshik mendan, bitta nima mendan deb. Tamom. Yordamlaring kerak emas. Sog' bo'lasizlar. Shuncha kun video qildik, kutdik. Biron bir natija bo'lmadi. Daj kommentariyada javob ham qaytardim. Eshikni olamiz deyapmiz. Nima deysiz desam, javob kelmadi. Hay endi. Birovga majburlab nima qilamiz? Qo'limizdan kelgancha o'zimiz hal qildik. Eshikni ham oladigan bo'ldik. Derazasini nima dedi? Mana shu kranistani reklama qilgan edim. Bilsalaring, islanga bo'lsa. Nusrat akam ikkita deraza mendan deb mana shu yerga deraza o'z hisobidan oldi. Rahmat shu akamizga. Musofirda yurgan jigarlarimiz, agar granitsiyaga chiqaman desalar, mana shu Nusrat og'am ekrandagi nomerga DM bilan telefon qilaverasizlar. Hamisha padishkada u jigar bizni. Aytgan yo'q, meni reklama qil, boshqa qil deb, prosta tanish edik. Endi qaradim, ishi granitsiyaga qatnash, reklama qildim-da jigarlar. Ekrandagi nomer Nusrat og'amniki, inshaalloh. Nusrat og'a, sizga addushi momadan salom, rahmat. Moma sizni duo qilib qoldi. Nima deymiz, hozir momadan bir ikki og'iz gap olamiz. Ustalar kelib tushadigan bo'pti. Shu videoga bitta like bosib tarqatib qo'yishlaringni so'rab qolaman. Moma, rahmat Nusrat o'g'lim, yordam berganingiz uchun. Topganlaringiz hamisha to'yga buyurib yursin. Hamisha qo'lim duoda yordam berganlarga. Ustalar kelmay qoldi, topmay qoldik. Birov o'yinib qolma, bilmayman, pulini bilmayman. Qanday shunday, shunday bo'ldi. Kelmay qoldi. Har kim har nima deydi. Jigarlar shu ustalarda 1000 somon puli qolgan. Ertandan shu agar kartaga tushib qolsa, shuni beramiz, tamom, rashud. Mayli, mama. Jigarlar 50 rubl, 100 rubl taylayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Mana shu 50 rubl, 100 rubl bilan mana shu momaga yordamimizni ayamayapmiz. Ko'ryapsizlar. Shuncha ish 50 rubl, 100 rubldan taylangan, sizlar hisoblangan, bitgan. Biz prosta sababchimiz. Sog' bo'lasizlar. Salomat bo'lishga majbursizlar.